Dachadamiz, dachada master klass jamoaviy. Kuga surish jarayonini master klass qilyapmiz. Eslab qolinglar, 100 grammga 6 gramm. Ha, ikki xil variantda suramiz. Qaysi chiqishi? Xo'roz qimmat, nechi pul qimmat emas, hay doktor chiqadi, Kuga doktor ham chiqadi. Ya'ni unaqa emas. Bu anavi qiladi, qotib qoladi. Ya bo'ladi, bo'ladi bular. Mana sepadigan shampunli suv tayyorlab olamanda, geldan oldin geldan shampunli suv qo'lingiz yuvmoqchi, ishqalanishi o'shanda o'tib chiqadi, to'g'ri. Tushadi. Ha, tushadi, tushadi. Ko'pikli suvni sepamiz, ha, buni sayqallaymiz. Mana shunaqa tarzda sekin silab chiqiladi. Hidlari, ha, qalinligi oqib qol. Нормальный chiqadi. Ha. Qotgandan keyin bitta shu chuqur Sayqalimiz ham bitdi. Dum-dumaloq bo'lib chiqdi. Videoni Instagramga joylab qo'yasizlar. Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, foydali ma'lumotlarni berib boradi. O'rtoqlar, master klassdan ortgan kafilni uyga olib kelib qo'ydim. Niyat qilib ofisga qo'yaman dedim. Duo qilib qo'yasizlar, tez orada ofis nasib qilsin.